Qizlar, faqat kim kosmetolog bo'lsa, aynan mana shu qoldirgan личка mga yozsalaring, полностью informatsiya beraman, qanaqa ishlatiladi, nima qiladi. Lekin вообще talablarga javob beradi. Qaranglar, уход uchun вообще классный narsa. Buni ranglarini qaranglar, bu aynan muammoli yuzlar uchun. Mana qaranglar, ranglari ham, mana kremlarni ranglarini qaranglar, qanaqa dahshatda. Прям o'zim sotgim keladi, lekin aynan kosmetologlar uchun olib kelganman bu narsani. Sovunlari hammasi nima deydi, необычный sovunlarda. Yuzni yuvishga bersa, muammoli terilarni shunaqa zo'r yaxshi qilib beradi. Bitta sovunini o'zi shunaqangi yam yashilda ichida и nima deydi, zo'r, вообще классный sovun. И mana qaranglar, прям zo'r, spirulina bor tarkibida. И keyin mana dog'niki bor, полностью maskasi, kremi, эссенсовый toneri, alginatlari, pilinglari, mana bunaqa oqartiruvchisi, пенка si, inov gellari eritish uchun yuzni, прям zo'r narsalari bor.